Inson tuyg'usi deb turib, tagin медленный muzikani qo'yib, sizlarni tuyg'unglar bilan hozirgi paytda o'ynash niyatim yo'q. Chunki o'zinglar bildinglar, ko'rdinglar nima bo'lganini va shunaqa vaziyatda mani har doim yonimda bo'lgan qadrli obunachilarimga, duo qilib turgan ota onamga kattakon rahmat aytmoqchiman. Даже administratorlarimizgacha telefon qilib, nima yordam kerak, nima qilaylik, qayerga boraylik, вообще biza haqimizda qayg'uribsizlar, boringlarga shukur deyman. Nima bo'ldi, kim sababchi, nima bo'lgan edi degan gap so'zlarga, to'g'risi, javob bergim kelmayapti. Agar imkoni bo'lganida, to'g'risi, hammasini gapirib bergan bo'lardim. Afsuski, bu narsani bir xil insonlar ko'tara olmaydi. Hamma kommentariyalarni ko'ryapman, o'qiyapman, qo'llab quvvatlayapsizlar, motivatsiya beryapsizlar. To'g'ri, negativlar juda yam ko'p, lekin bitta narsani sizlarga aytib o'tmoqchiman: har doim bitta narsani bitta taraf bilan ko'rib hech qachon baho bermanglar, ikkita tomonni ko'rib baho bersanglar, manimcha, shunda ham zo'r bo'lardi. To'g'ri, aytishinglar mumkin: "Qani, давай, gapir o'sha haqiqatni", deb. Baribir inson ichida o'zini haqiqati bo'ladi, lekin o'sha haqiqatni man ichimga yutishga majbur bo'ldim. Shuni bilib olinglarki, haqiqat egiladi, bukiladi, lekin hech qachon sinmaydi. Mana shu muammolardan keyin man, to'g'risi, kim kimligini, kim ikkiyuzlamachi, kim yaqinim, kim okamligini hammasini bilib oldim. Bu dunyoda yana bir bor amin bo'ldimki, haqiqiy do'st bu ota ona. Tushkunlikka tushib qolish yo'q, har doim oldinga qadam bosishda davom etamiz. O'sha gap, kimlarningdir qayg'usi boshqalarga bayram bo'ldi. How could I ever know?